assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga bolakayni qanday qilib sutdan chiqarish mumkin degan savolga javob berib o'taman demak boshladik ba'zi onalar farzandlari yoshiga to'lgach emizish befoyda xuddi surg'ichdek gapda deyshada. aslida esa aynan 1 yoshdan 2 yoshgacha bo'lgan davr bolakayning organizmi uchun foydali bo'lib davomli bo'lishi talab qilinadi me'yorda bolangizni 2 yoshigacha emizsangiz yetarli to'g'ri va yetarli darajada ona suti bilan oziqlangan bolakay kelajakda turli muammolardan xoli bo'ladi masalan ona suti bilan me'yorda oziqlangan bolalarda jismoniy va aqliy salohiyati yaxshi rivojlangan bo'ladi ateroskleroz xavfi kamayadi immuniteti mustahkamlanadi gapertoniya qandli diabet lykoz meda faoliyati bilan bog'liq turli xil kasalliklar xavfi nisbatan kamayishi tibbiyotda isbotlangan jiddiy sabab yoki bolaning ona sutini qabul qilmaslik holati kuzatilmasa to'rt sakkiz oylik davrda emizishdan ajratish mumkin emas bu vaqtda rivojlanayotgan yosh organizm uchun ona suti tarkibidagi foydali elementlar juda muhim ko'krakdan ajratish uchun avvalo o'zingiz tinchlanib oling sizdagi xotirjamlik bolangizning ortiqcha bezovta bo'lmasligini ta'minlaydi tez va bir vaqtning o'zida ko'krakdan ajratish to'g'ri emas bu ishni asta sekin bolaning e'tiborini boshqa narsalarga jalb qilish orqali bajargan ma'qul ko'pi bilan ikki hafta mobaynida sutdan chiqarishga erishish mumkin bahor va kuz fasli emizishdan ajratish uchun ayni muddao yozda esa ona suti bolakayni turli xil media infeksiyalardan himoyalaydi shu bois yoz mavsumida emizishdan chiqarishni o'ylamang yaxshisi ayni vaqtda bu ishni bajaring yoki kuzning boshlarigacha biroz kuting farzandingiz oldida ko'krak qismi yopiqroq bo'lgan liboslarda ko'rining bu uning diqqatini jalb qilmaydi agar emishni humor qilsa tayyor bo'tqa nimtatti shirin choy yoki mevali sharbatlarga chalg'iting bu ham yordam bermasa unga navbatdagi usullarni birma bir sinab ko'rishingiz mumkin agar farzandingizni istisnosiz olti oygacha faqat ona suti bilan emizib o'z vaqtida oz az ozdan qo'shimcha ovqat qo'shib borsangiz ikki yoshga yetgach qo'shimcha ovqatlarga talabi sekin asta ortib boradi bu esa bolani onasidan ajralishni osonlashtiradi agar bolaning talabiga mos yetarli darajada emizilmasa ikki yoshdan keyin ham ona sutiga bo'lgan talabi kuchli bo'ladi bu paytda esa bolani ona sustidan ajratish qiyinlashishi mumkin shu kabi holatlar yuz bersa bolangizni emizishni davom ettiring bunda sut tarkibi o'zgarmay kerakli ozuqani ta'minlaydi ko'pchilik onalar farzandlarini bir ikki kunga xolasi buvisinikiga berib emizishdan chiqarmoqchi bo'lishadi ruhshunoslar bu davrda ona bilan bola muloqoti va bolaning ona mehri va ko'magini his etib turishi g'oyat muhim deya ta'kidlashadi demakki bolani o'zingizdan uzoqlashtirib vaziyatni nazorat qila olmaysiz yaxshisi uning yonida bo'lib tinchlanishi va o'zgarishlarni qarshi olishiga ko'maklashing o'ylaymanki shu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat